Tozalab olib kel deganlar. Yuvintirib qo'ydim, aka, xafa bo'lmang. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Man sizni cho'miltiraman hozir, xo'p? Aka, bo'ldi. Xo'pmi, dommi? O'zingizni qiynamang. Somsa bormi? Somsa ukam bu yerda, bu yerda shug'ullanish ketadi. Burgut bor bu yerda. Ha, burgut, lochin. Ha, lochin ukam. Qani? Toza lochin. Ha, bo'ldi. Ona, qarang. Zo'r, zo'r, zo'r. Да, kiring. Bo'l. Ha, bo'l. Ona, qarang. Man burgut oldim-da. Uyimizda qafasga sig'adimi bu? 150 kilo olib bor, наверное. Eng muhimi, ona, bu burgut qalbida kiri yo'q ekan, hamma kiri bo'ynida ekan. Ara, zo'r aka, zo'r. Man shunga kuchga chaqirgan ukamsan, ha? Yo'q. San muammoni kattasi kerakmi sanga? Maslahatim bor-da. E, chiqaring. Siz harfli pechenye yeng. Buni Ukam. tagida nima bor? Wo. Poyni ukam, san yechib ko'rsata qolsang. Yo'q, yo'q, mana ishlab ko'r, aka. Op, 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 op. Ukam. Onam aytganlar-da, Ha, nima deganlar, o'laxon? uyga kelsang hayvonni tozalab olib kel deganlar. Yuvintirib qo'ydim, aka, xafa bo'lmang. Bo'ldi. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Man sizni cho'miltiraman hozir, xo'p? Aka, bo'ldi. Xo'pmi, dommi? Bo'ldi, aka. Bo'ldi. Nima aka, nima aka? Indamasan aka kelib tuzabasan. Mana. Ha. Bo'ldi, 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 aka, bo'ldi, bo'ldi. Instagram kirib, любой videoni скопировать qilib turib, Ha, ha. menga qarang, burgut, obrazga kirib bering bitta, obrazga, obrazga. Bitta kiring. Ha. Bo'ldi. Mana shunaqa qilib turing. Mana, mana shu yerga bitta tashlaysiz-u, 1 sekundda ham qo'shiq obrazga kiring. Ha, mana shu yerda bir sekundda ham qo'shig'ini, ham videosini chiqarib beradi-da. Bundoq bosib turib, отправить bosib turib, mana bu yerga chizuvchi bilan R O U N D deb bitta tashlasangiz, 1 sekundda любой videongizni кружочек qilib beradi, ko'ryapsizmi? Bo'ldi, ukam. Agar xotiningiz отчет so'rab qolsa, mana shu yerdan любой videongizni кружочек qilib ola olasiz. Buni nomi Совет Insta bot.